Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqtiga qadrli futbol muxlislari. Barchangizga ma'lumki, futbol murosasiz kurashlarga boy bo'lgan sport turi. Mana shu kurashlarda qaysidir futbolchi boshqa futbolchining oyog'iga jarohat yetkazib qo'ysa, boshqa futbolchi esa gol urib raqib jamoa futbolchilarini ustidan kulib qo'yishi ham mumkin. Bunga esa raqib jamoa futbolchilari indamasligi yoki bo'lmasa vaqt kelib qasos olishlari ham mumkin. Sizganingizdek bugun biz sizlarga futboldagi eng qasoskor futbolchilar haqida ma'lumot beramiz. Ishoning, bunday futbolchilar, ya'ni qasoskor futbolchilar futbolimizda talaygina. Shunday ekan, ekranga yaqinroq joylashib oling. Biz sizga qiziqarli bo'lgan videoni boshlaymiz. Qadrli futbol muxlislari, o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi hozirda Chelsi jamoasi sharafini himoya qilayotgan Tiago Silva edi. Juda ham ko'pchilik futbol muxlislarimiz mana shu futbolchi ismini to'g'ri javob berishdi, lekin aynan mana shu oltita ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishdi. Agarda sizning ham kommentariyalaringiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz, mana shu sirli futbolchini aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, karyerasiga qarab mana shu sirli futbolchining ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentariyangiz joy olishi mumkin. Angel Di Maria 2019-yilda Manchester United jamoasi o'z uyida Chempionlar Ligasi doirasida PSG jamoasini qabul qildi. Mana shu o'yinda Di Mariaga juda ham qiyin bo'ldi, chunki bir vaqtlar u Manchester United jamoasi futbolchisi bo'lgan va keyinchalik PSG jamoasiga o'tib ketgandi. Shu o'yinda Di Mariaga qarshi Manchester Unitedning futbolchilari hamda Old Traffordagi barcha United muxlislari bo'ldi. Di Mariaga to'p tegdi degandek, Unitedning futbolchilari unga qo'pollik ishlatishdi hamda muxlislar ham uni haqoratlab, turli xil buyumlarni unga qarata uloqtirishdi. Di Maria esa bularning barchasiga ko'z yumdi va o'zining ajoyib o'yini bilan qasos olishga ahd qildi. Yakunda esa Di Maria o'z niyatiga yetdi. Manchester United jamoasi o'z uyida 2-0 hisobida PSG'ga mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, mana shu ikkita golning hammasiga Angel Di Maria golli uzatmani amalga oshirdi va jamoasining g'alabasiga eng katta hissani qo'shgan futbolchi bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, Di Maria United jamoasi futbolchilari hamda muxlislaridan mana shunday tarzda qasos olgan. Neymar junior. Barchamizga ma'lumki, Neymarga qarshi himoyachilar har doim agressiv holatda bo'lishgan. Starsburg himoyachisi ham xuddi shunday qildi. 3 marotaba Neymarning oyog'iga tepdi va yakunda Neymar jarohat olib maydonni tark etishga majbur bo'ldi. Lekin maydonni tark etishdan oldin Neymar aynan mana shu futbolchidan qasos olib chiqib ketdi. Ko'rib turganingizdek, Neymar bu futbolchidan kamalak usulidan foydalangan holda ustidan kulib, to'pni olib o'tib ketdi va keyinchalik maydonni tark etishga majbur bo'ldi. Ikkinchi holatda esa Valensiya jamoasi himoyachisi Neymarni shunchalik kuchli turtib yubordiki, natijada Neymar yiqilib ketib, sal qolsa tribunadagi muxlislarning oldiga borib qolay dedi. Bu holatda esa Neymar o'z uslubida qasos oldi. Futbolchining oyoqlari orasidan shunaqangi chiroyli to'pni olib ketdiki, yakunda futbolchi qilgan ishidan pushaymon bo'lgan bo'lsa kerak. Neymar ham qasoskor futbolchi, buni bilib qo'ying Neymarning muxlislari. Diego Costa. Bu futbolchidan Neymar yoki Di Maria uslubida qasos olishni kutmang. Bu futbolchining qasos olish bo'yicha o'z usullari bor. Masalan, Atletico Madrid hamda Real Madrid jamoalari to'qnash kelgan o'yinda Sergio Ramos o'zi bilib yoki bilmasdan Costaning yuziga kuchli zarb bilan urib yubordi. Zarbadan esa Costa yaxshigina og'riqni his qildi. Biroz vaqt o'tar o'tmas Costa qasos olishga ahd qildi va payt poylab Ramos yiqilgan paytda xuddi tasodifan bo'lgandek uni yuzlarini va tanasining boshqa qismlarini bosib o'tib ketdi va o'z uslubida qasos olganini barchaga ko'rsatib qo'ydi. Diego Costa mana shunaqa futbolchi. Kim unga nima qilsa, shu narsani qaytaradi. Cristiano Ronaldo. Shubhasiz mana shu futbolchi futbol tarixidagi eng qasoskor futbolchi. Bu qasoskor futbolchining futbolda bir nechta qasoslari bor, lekin biz sizlarga bugun ularning ikkita eng mashhurini namoyish qilamiz. Birinchisi El Clasicoda gol urgan Lionel Messi futbolkasini ko'rsatib, Santiago Bernabeu'da kim qirol ekanligini ko'rsatib ketadi. Keyingi El Clasicoda esa Cristiano Ronaldo gol urib futbolkasini yechadi va Camp Nou'da kim qirolligini barcha
ko'rsatadi va Messidan mana shunday tarzda qasos oladi. Keyingi epizodda esa Atletico Madrid jamoasi murabbiyi Diego Simeone Juventusni 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratgani uchun muxlislarga qarata nojo'ya harakatlarni qiladi va javob uchrashuvida esa Cristiano Ronaldo Atletico Madrid jamoasiga Juventus safida 3 gol uradi va Diego Simeone qilgan ishni Atletico Madrid muxlislariga qarata qiladi va Diego Simeone va Atletico Madrid muxlislaridan mana shu tarzda qasos oladi. Zlatan Ibragimovich qasos olishni 4 yil kutgan futbolchi. Shubhasiz mana shu futbolchi qasoskor futbolchilar orasida eng yuqori reytingda turadigan futbolchilardan biri. Birinchi epizodda Inter jamoasi darvozaboni Sezardan qasos olgan bo'lsa, ikkinchi epizodda esa Inter jamoasi himoyachisi Marko Materazzi hali Zlatan Ibragimovich Juventus jamoasi sharafini himoya qilib yurgan paytlarda uning oyog'iga tepgani uchun oradan 4 yil o'tib Milan safiga keladi va Milan safida Interga qarshi bo'lgan uchrashuvda Marko Materazziga dahshatli jarohat yetkazadi. Inter jamoasi futbolchilari mana shu holatdan so'ng Ibragimovichning oldiga kelib, nega bunday agressiv harakat qilganini so'rashganda u shunday dedi. Bu futbolchi meni jarohat olib bir necha oy futbol olmasligimni ta'minladi. Men esa bu kunni 4 yil kutdim va mana bugun bu futbolchidan qasos oldim deb aytadi. Shubhasiz Zlatan Ibragimovich hech narsani unutmaydigan qasoskor futbolchi. Mario Balotelli mana shu futbolchi futbol tarixidagi eng agressiv va eng qasoskor futbolchilardan biri. Vayden Veller ismli darvozabon penaltini amalga oshirish oldidan Balotelliga nimalarni deb uning ustidan kuladi. Natijada esa Balotelli penaltini golga aylantiradi va gol urib bo'lgandan so'ng darvozabonga qara kamroq gapirishni va ko'proq ishlashni tavsiya qilib darvozabondan qasos oladi. Videoyimiz so'ngida esa biz sizga yaxshisi qo'polliklarga nisbatan o'zlarining gollari va ajoyib harakatlari bilan qasos olgan yaxshiligini aytmoqchimiz. Masalan, Lukas Podolski 87 daqiqada Shahinning oyog'iga tepadi va futbolchi kichik jarohat oladi. O'rindan turgan Shahin esa uchrashuvning 90 daqiqasida g'alaba golini urgan holda Podolskidan qasos oladi. U golni nishonlayotgan paytda aynan Podolskining oldidan o'tib ketadi va undan qasos olganini butun dunyoga ko'rsatadi. Qo'yadi. Mana shunday holatda qasos olgan yaxshi kimdir urib yoki tepib mayib qilgandan ko'ra. Qadrli futbol muxlislari, videoni yakunlashdan oldin sizlarga bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Xo'sh, aytingchi, sizningcha futbol tarixidagi eng qasoskor futbolchi kim? Bu haqida o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang. Hayotgandek, keyingi videolarda qanday mavzuda video ko'rishni xohlaysiz? Bu haqida ham yozib qoldirishni unutmang. Futbol vaqtida qoling, ishoning siz futbol haqidagi eng yaxshi kanaldasiz. Xayr, salomat bo'ling.